Ekanman. Dubaydagi o'sha yoqdan yo'l bosib, shu pujlarni ko'p ko'rdim, to'g'risi ko'p ham ishonmadim. O'shanga keldim. Rostdan ham haq qonuniy yo'lni tekshirgan keldim. Birinchi akaga 80 kiloni beramiz. 80 kilo. Bir 120 kilo olay. Ko'pchilik biladi. 20 kilo. Chiqarib olish yo'q. Deydi. Oma qiziyapti. 150 kilo olay. Ko'pchilik qo'ldan o'tgan qayerib ko'ryapti. Shor bo'ladi aka. Ha. Endi o'zidan ko'ramiz. Biz ham harakat qildikmi? O'zini sinamoqchi bo'lganlar kelaveradilar.